Bir savol bo'ldi. Bu savol 4-5 kundan beri takrorlanib turibdi. Savol ajoyib. Savol berishlikda birodarlar bir narsaga ahamiyat qilinglar. Domla, bir domla sigaret cheksa tahorat sinmaydi, nos cheksa tahorat sinadi dedi. Siz nima deysiz dedi. Men aytdimki, bitta narsaga ahamiyat qiling. Agar sizdan bironta odam halol yoki harom masala haqida so'rasa, yaxshiyam men shu haqida savolga javob beradigan odam emasman, deng. Ya alhamdulillah. Yaxshiyam shunaqa narsalarga, savollarga javob bermayman men. Sahobalardan shu haqda so'rasa, palonchiga borginda, ashi mendan ko'ra yaxshi biladi. Shuni nima deganini menga aytib qo'ygin, deysharkan. Men haligi odamga javob berib aytdimki, agar shu odam shu gapni aytgan bo'lsa, bosh ustiga. Boshim ustiga shu gap. Shunaqa qabul qilinglar. Eng yaxshi narsa shu. Ha, men bugun aytmoqchi bo'lgan narsam boshqa narsa. Kishi vafot qilgandan keyin uni qabrga olib borib qo'yishadi. Qabrga ba'zi odamlar qabrda yotish qanaqa bo'lar ekan deb bir yonboshlab ham ko'rishadi. Hamma sheriklari tashqarida tursa, bitta tuyniga ochiq bo'lsa, yonboshlashdi, hamma ham eplayveradi. Lekin bir kishini u joyga yonboshlatib yotqizib turib, tepasidan guvalan urib turib, uni tepasiga bir uy tuproqni bosib qo'ygandan keyingi vahima boshqacha vahima bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, bir kishini shunaqa qilib ko'mib ketishayotganda 7 qadam yurganda buni o'tkazishadi. O'tirganda boshi tepaga tegib uyg'onib ketadi. Odamda haqiqiy uyg'onadigan kuni shu kun bo'ladi. O'sha yerda qattiq qo'rqib ketarga odam. Qattiq qo'rqib ketganda agar yaxshi odam bo'lsa, shunday farishtalar kelar ekanda, "Ey odam, qo'rqmagin" derkan. Birinchi gap shu bo'lar ekan. "Ey odam, qo'rqmagin" derkan. "Nahnu awliya'ukum fid dunya" Biz seni dunyoda do'stlaring edik. O'shalarimiz biz seni oldingda turamiz, sen hech hijolat bo'lmagin. Bundan buyog'ida seni yoningda qanaqa gap-so'z bo'lsa, ko'maklashib turamiz. Faqat qo'rqma, der ekan. O'sha farishtalar yaxshi ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Ey odamlar, og'izlaringni pokiza tutinglar. Bu Qur'on yo'li. Qur'onning har bitta harfini farishtalar olib chiqar ekan. Alhamdulillahi robbil alamin. Shunda nechta harf bo'lsa farishtalar olib kirib olib chiqib turar ekan. Shuning uchun og'zingizni pokiza tuting", deyaptilar Rasululloh. O'sha nos chekadigan kishilarga bu yerda yo'q bo'lsa kerak buni qolam. Nos chekadigan odamlarga aytinglar. Og'iz bu farishta joyti, o'sha farishtani joyti. "Voy qo'rqma, men shu yerdaman" deydigan farishtani joyti. Rasululloh aytadilar, o'sha farishtani xafa qilib qo'ymanglar deydilar. Shuning uchun ham shu ish tashlash kerak. O'shaning uchun ham doim odamda og'zi pokiza turish kerak. O'zi halol, pokiza bo'lgan, shifobaxsh bo'lgan piyoz yegan odamni Rasululloh jamoatga qo'ymaydilar. Shifo baxsh narsa, halol pokiza narsa piyozni yegandi jamoatga kelmagin dedi Rasululloh. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar: "Inni la atazayyanu li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li." Men ayolimni menga xushbo'y va zinatli ko'rinishini xohlayman. Shu xohishim qanchalik bo'lsa, o'zimdan shunchalik ayolimga ziynatli ko'rinaman deydilar. Nos chekadigan odam qachon yonimga kelsa, shu odamni xotiniga rahmim kelaveradi meni. Sizlarni eng yaxshilaringiz ayoliga yaxshilaringiz deganlar Rasululloh.
Siz agar noz çeksangiz u mana shu gapdan keyin ke shuni tashay. Alloh uchun tashay. Keyin xotinim uchun tashayding. Avvalo Alloh roziligi uchun, keyin xotinimni roziligi uchun deng. Xotiningizni o'ziga ham ayting shu gap. Alloh uchun va seni rozi qilish uchun tashayman shu ishni. Alloh o'zi yordam bersin.